Nima edi keyin? Esimdan chiqib qoldi mana bu yerda. Qo'shiq qilib kuygan ko'ngil armonini qo'qonlik qiz haqida gap ochmoqdaman. Uzoq yillar ko'ngil yig'lar ko'zi qonlik, hayotimga sog'inch qilar hukmronlik. Umr bo'yi ayro yashash taqdir ekan, hamon mendan sovchi kutar qiz qo'qonlik. Boladayin sodda edi, quvnoq edi, ko'ngil uyimni yoritgan chiroq edi. Hech kim meni bunday kuchli sevolmagan, bunga hatto yer osmon guvoh edi. Nahot so'nggi nafasgacha kutgaydir u. Yillar sog'inch azobini yutkaydir u. Hayotimga kirib bo'lgan zimistonlik, nahot meni unutmadi qiz qo'qonlik. Ta'riflasam yuragimning yarasini, eslatadi Xudoyorxon o'rdasini. Ayting, qaysi qabristonga ko'mish mumkin o'lib ketgan xotiramning murdasini? Yaratgandan senga tilayman sog'lik, omonlik. Hamon menga sodiq qolgan qiz qo'qonlik. O'zim ham yaxshi ko'rib qoldim.